Assalomu alaykum. Jahonda ro'y berayotgan eng muhim voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva bugun dasturimizda. Isroil Rafahga aviazarbalar berdi va Rafah nazorat o'tkazish punktining Falastin qismi ustidan nazorat o'rnatdi. Ukraina suverenitetni saqlab qolish uchun hududining bir qismidan voz kechishi kerakmi? Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainaga qachon qo'shin yuborishi ma'lum qilindi. Belgiya Yevropa Ittifoqi kengashiga Isroilga qarshi sanksiyalar joriy etishni taklif qildi. Mishel Obama Jo Bayden o'rniga prezidentlikka nomzod bo'lishi mumkin. Isroil harbiy havo kuchlari G'azo sektori janubidagi Rafah shahriga aviazarbalar berdi. Bu haqda Isroil armiyasi matbuot kotibi Daniel Hagariga tayangan holda Times of Israel xabar berdi. Hagariga ko'ra, 6-may kuni Rafah hududida Hamasga tegishli 50dan ortiq obyekt nishonga olingan. U zarbalar Rafah sharqida harbiy amaliyotga tayyorgarlik ko'rilayotgan bir paytda amalga oshirilganini aytdi. Aviazarbalar oldidan Isroil armiyasi Rafahning sharqiy qismidan tinch aholini evakuatsiya qilishga buyruq bergan. Rafah G'azo sektoridagi Isroil armiyasi amaliyot o'tkazmagan so'nggi yirik aholi punkti hisoblanadi. Isroil tomoniga ko'ra, Hamas harbiy qanotining yirik bo'linmalari Rafahda joylashgan. Shaharda operatsiya o'tkazilishiga Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti BMT arab davlatlari qarshilik ko'rsatgan. AQSh prezidenti Jo Bayden Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyaxuga Rafahdagi operatsiyani qo'llab-quvvatlamasligini bir necha bor ta'kidlagan. Isroillik ikki rasmiyga ko'ra, mazkur kelishmovchilik fonida AQSh Isroil armiyasiga qurol-yarog' yetkazib berishni to'xtatgan. Bu Isroil hukumatida jiddiy xavotirga sabab bo'lgan. Oq uy qurol yetkazib berish to'xtaganiga munosabat bildirmagan. 6-may kuni Hamas xalqaro hamjamiyatning G'azoda o't ochishni to'xtatish to'g'risidagi taklifini qabul qildi. Hamas rahbari Ismoil Haniya Qatar bosh vaziri va Misr razvedka boshqarmasi boshlig'i bilan telefon orqali muloqoti chog'ida tashkilotning o't ochishni to'xtatishga roziligini bildirgan. Isroil G'azo sektorining Misr bilan chegaradosh Rafah nazorat o'tkazish punktining Falastin qismi ustidan nazorat o'rnatdi. Bu haqda Isroil armiyasiga tayangan holda Times of Israel xabar berdi. Isroil qo'shinlari va tanklari nazorat o'tkazish punkti hududiga kirib kelgach, gumanitar yordam va yo'lovchilar bo'lgan transport vositalarining harakatlanishi to'xtatib qo'yilgan. Yahudiy davlati armiyasi Rafah shahrini Misr bilan bog'lovchi yo'lni ham ushlab turibdi. Isroil armiyasi 7-mayga o'tar kechasi 150dan ortiq obyektni vayron qilgani, 20 ga yaqin Hamas jangchisini yo'q qilganini aytmoqda. Bundan tashqari, 3ta tunnel nazoratga olingan. Ukraina o'z suverenitetini saqlab qolish uchun hududlarining bir qismidan voz kechishiga to'g'ri kelishi mumkin. Bu haqda Latviya havo kuchlari qo'mondoni Veturs Masulis ma'lum qilgan, deb ma'lumot berdi TASS agentligi. Xabarga ko'ra, Latviya rasmiysi urushni tugatish uchun kafolatlardan biri Ukrainaning bosib olingan hududlaridan voz kechish ekanligini aytgan. Shu yo'l bilan Ukrainaning suverenitetini ham saqlab qolinishi mumkinligi aytilgan. Ukrainadagi urush prognozlari haqida fikr bildirgan Masulis 1939-1940 yillardagi Sovet-Fin urushi natijalariga ishora qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, o'shanda Finlyandiya hududining bir qismini yo'qotgan, ammo buning evaziga mustaqilligini saqlab qolgan. Veturs Masulis Ukrainaning sharqiy hududlardan voz kechishi uni NATOga yaqinlashtirishi mumkinligini ham ta'kidlab o'tgan. Nizoli chegara hududi qolmagach, Ukrainaning NATOga olinishini cheklaydigan istisno qolmasligi aytilgan. 6-may kuni Rossiya qo'shinlari Ukraina sharqida 2ta aholi punktini to'liq egallab olgan. Bu haqda Rossiya mudofa vazirligi bayonotiga asoslangan holda TASS nashri xabar berdi. Manbada aytilishicha, Rossiya qo'shinlari Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya davomida 6-may kuni Xarkov viloyatidagi Kotlirovka va Donetskning Solovyovo hududlarini egallab olgan. Hududni nazorat qilib turgan Ukraina harbiy qismlari ortga chekingan. Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urushga aralashib, jangovar hududga qo'shinlarini yuborishi mumkin. Bu haqda Vakillar palatasida demokratik ozchiliklar yetakchisi Hakim Jeffrisga tayanib CBC News xabar berdi. Ukrainaning qulashiga yo'l qo'ya olmaymiz. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, Amerika nafaqat pul, balki harbiy xizmatchilar bilan ham konfliktga aralashish imkoniyati katta.
dedi Jeffries. G'arb davlatlaridan Ukrainaga qo'shin yuborish haqida birinchi bo'lib Fransiya prezidenti Emmanuel Macron gapirgan edi. U fevral oyi oxirida tegishli muhokamani boshlab, bugungi kunda bu masala bo'yicha konsensus yo'qligini ta'kidlagan. Shundan keyin Fransiya Ukrainaga o'z harbiy kontingentini yuborishga tayyor davlatlar koalitsiyasini tuzgan. Ushbu tashabbus Litva, Latviya va Estoniya tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Polsha koalitsiyaga qo'shilish imkoniyatini istisno qilmagan. O'z navbatida Dmitriy Medvedev Ukrainaga qo'shin yuborgan davlatlarga yadroviy zarba berilishini aytdi. Bu haqda Rossiya Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Medvedev g'arb qo'shinlarining Ukrainaga yuborilishiga javoban Rossiya, Vashington, Parij va Londonga yadroviy zarba berish bilan javob qaytarishini aytdi. Iyun oyi oxirigacha Yevropa Ittifoqi kengashiga raislik qiluvchi Belgiya Isroilga qarshi savdo sanksiyalarini taklif qildi. Bu haqda Belgiya bosh vaziri Aleksandr De Croo Le Soir gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Belgiya hukumati bir necha hafta oldin Isroilga qarshi savdo sanksiyalarini joriy etish zarurligi haqida qaror qabul qildi. Biroq Belgiyaning o'zi bu sanksiyalarni joriy etsa, savdo marshrutlari o'zgarib ketadi. Shuning uchun biz bir necha hafta davomida boshqa Yevropa davlatlari bilan bu muammoni qanday hal qilishimiz mumkinligini muhokama qildik, dedi u. De Croo'ning so'zlariga ko'ra, Isroilning Yevropa Ittifoqi bilan tuzilgan shartnomadagi inson huquqlari bo'yicha bandga rioya qilmagani sanksiyalar uchun sabab sifatida ko'rsatilishi mumkin. Uning so'zlariga ko'ra, Belgiya Yevropa Ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha rahbari Jozep Borreldan bu masalani o'rganishni so'radi. Amerika Qo'shma Shtatlari Demokratik partiyasi safida prezident Jo Bayden 2024-yilning noyabriga belgilangan prezidentlik saylovlarida ishtirok etishdan bosh tortishi mumkinligi taxmin qilinmoqda. Bu haqda Der Spiegel nashri xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Bayden o'rniga Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Barak Obamaning rafiqasi Mishel Obamani nomzod qilib ko'rsatishni taklif qilishi mumkin. Jurnalistlarning manbalariga ko'ra, Bayden 2024-yil avgustida Chicagodagi partiya qurultoyida qarorini e'lon qilishi mumkin. Demokratik partiya bo'lajak saylovda nomzodni almashtirish imkoniyatini aniqlash uchun aholi o'rtasida o'tkazilgan sotsiologik so'rovlarga tegishli savolni kiritgan. Demokratlar ayol prezidentni ko'rishni ma'qul ko'rgan amerikaliklar o'rtasida o'tkazilgan so'rovdan keyin bunday qadamni ko'rib chiqmoqda. So'rovda qatnashgan AQSh aholisining 3dan 2 qismi Baydenni mamlakatni yana 4 yil boshqarish uchun juda keksa deb hisoblaydi. Jo Bayden raqibi Donald Trampdan atigi 1%ga ustunlikka ega. Amerika Qo'shma Shtatlarida prezidentlik saylovlari shu yilning noyabr oyida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.